Yo'q, nima, karmagan ushlaganda ham o'sha kichkina kichkina bolalar kelgan ekan. Televizor ushlaganda. U var, Bu bolalarni bichib qo'yaman deydi, agar qo'limga kelsa bichib qo'yaman. Ular olib Ha, qolog'i oraga tiqib qo'yar ekan. ya, u jussasi kichkina kichkina bolalar ekan. Mana qara. Mana Latifov FPZ direktorini olgani kelishganda hali nima aytadi? O'zali bola aytadi. Mayzindan keladi deydi. U asosiy gilamni deydi, kontorada aylanib turaman deydi. Mumkin emas dedim deydi. Bitta qo'yganda deydi, qana yerda uzilib ketdi, o'zim ham bilmay qoldim deydi. U bekorga deydi, respublikanskiy bas ekan deydi. O'sha oladiganini, ushlaydigan, u biladi qayerga kim kelayotganini, bor, kim olgani kelayotganini biladi. Endi bu karimchilar odam o'ziga yarasha apparati bor. O'rinli odamni jo'natadi, haligi ketmazog'ini jo'natib olmaydi, bor bir telba ko'ziga tepib qochirib olmay olib ketishadi. Bitta zolni deydi, shu yoshga kelib deydi, bunaqa ko'rmadim deydi. Ha? Olsa oladi baribir. Mana deydi, itlari bor. Bekorga boqmaydi. Davlat sanga u doza обеспечение qilib bekorga boqmaydi.